Dunyoda ro'y berayotgan so'nggi xabarlar bilan efirda xalqaro kundalik. Assalomu alaykum. Hormuz bo'g'ozi to'liq ochildi. Amerika Qo'shma Shtatlari prezidenti Donald Tramp Hormuz bo'g'ozidagi vaziyatdan mamnun ekanini bildirdi. Uning aytishicha, dengiz yo'lagi hozirda to'liq ochiq. Uning bu haqdagi so'zlarini C-SPAN nashri keltirdi. 18-iyun kuni Amerika Qo'shma Shtatlari va Eron o'zaro anglashuv memorandumini imzolagan va uning doirasida Hormuz bo'g'ozi ochilgan edi. 20-iyun kuni esa Eron tomoni Isroilning Livan janubiga bergan zarbalarga javob sifatida dengiz yo'lagini yana yopgan edi. 22-iyun kuni AQSh vitse-prezidenti JD Vance bo'g'oz qayta ochilganligini ma'lum qildi. Uning ta'kidlashicha, kemalar harakatining tiklanishi neft va gaz narxlariga ham ta'sir ko'rsatgan. Avvalroq Amerika Qo'shma Shtatlari va Eron Shvetsariyada o'tkazilgan muzokaralarda 60 kun ichida yakuniy tinchlik kelishuviga erishish bo'yicha yo'l xaritasini kelishib olgani haqida xabar berilgandi. Kir Starmer iste'foga chiqishini e'lon qildi. Buyuk Britaniya bosh vaziri Kir Starmer iste'foga chiqishini e'lon qildi. Bu haqda BBC xabar berdi. Qayd etilishicha, endilikda mamlakat hukumatini katta Manchesterning sobiq meri Andy Burnham boshqarishi mumkin. U o'tgan haftada Angliyaning shimoli-g'arbidagi Maykerfield okrugidan parlament deputati etib saylanishi uchun o'tkazilgan navbatdan tashqari saylovlarda ishonchli g'alabaga erishgan edi. Leyboristlar partiyasidagi ko'pchilik Burnham ushbu siyosiy kuchga Nigel Farajning tobora ommalashib borayotgan o'ng populistik Reform UK partiyasi tahdidini yengib o'tishga yordam berishga umid qilmoqda. Ijtimoiy so'rovnomalar natijalariga ko'ra, Reform UK ayni paytda mamlakatdagi eng mashhur siyosiy kuch bo'lib qolmoqda. Starmer Leyboristlar partiyasi uchun muvaffaqiyatsiz yakunlangan 7-maydagi mahalliy saylovlardan so'ng lavozimini tark etmoqda. Ushbu saylovlar natijasida ham hukmron Leyboristlar ham konservatorlar jiddiy yo'qotishlarga uchrab, ovozlarning katta qismini Reform UK partiyasiga va nisbatan kamroq qismini Yashillar partiyasiga boy bergan. Starmerning iste'fosi Buyuk Britaniyada so'nggi 10 yildan sal ko'proq vaqt ichida 7-hukumat rahbari ish boshlashini anglatadi. Kaliforniyadagi kutubxonada otishma yuz berdi. Amerika Qo'shma Shtatlarining Kaliforniya shtati shimolidagi kutubxonada yuz bergan otishma oqibatida 2 kishi halok bo'ldi. Gumondor esa qo'lga olingan. Bu haqda Associated Press xabar berdi. Politsiya xodimlari Butte okrugi kutubxonasining Chico filialiga kirganida gumondor binolarning orqa qismidan qochib ketgan. Biroq kutubxona ortida joylashgan huquqni muhofaza qiluvchi organlar xodimlari uni tez orada qo'lga olgan. Hodisadan so'ng kutubxona atrofidagi ko'chalar vaqtincha yopilgan. Binoda bo'lgan fuqarolarni yaqinlari bilan uchrashtirish uchun maxsus markaz tashkil etilgan. Shuningdek, bir nafar bola yengil tan jarohati bilan shifoxonaga olib ketilgan. Politsiya boshlig'i hodisadan keyin jamoatchilik uchun jiddiy xavf yo'qligini bildirib, tergov ishlari davom etayotganini ma'lum qildi. Hozircha gumondorning shaxsi va otishmaga nima sabab bo'lgani oshkor etilmagan. Halok bo'lganlarning ismlari ham yaqin qarindoshlari xabardor qilinmaguncha e'lon qilinmaydi. Kanadadagi otishmada 3 kishi halok bo'ldi. Kanadaning Monreal shahrida qurollangan shaxs tomonidan uyushtirilgan otishma oqibatida 3 kishi halok bo'ldi. Bu haqda Guardian xabar qildi. Ma'lum qilinishicha, hodisa shaharning Côte-de-Neiges tumanidagi mehmonxona yaqinida sodir bo'lgan. Politsiya ma'lumotiga ko'ra, uzun stvol bilan qurollangan gumonlanuvchi huquq-tartibot xodimlariga o'q uzgan. Politsiya javob o'qlari uzib, hujumchini yo'q qilgan. Monreal politsiyasi rahbari Fadi Dag'erning ma'lum qilishicha, otishma oqibatida bir politsiya xodimi halok bo'lgan, yana biri og'ir yaralangan. Yarador xodimning ahvoli barqaror deb baholanmoqda. Halok bo'lgan politsiyachi 34 yoshli Muhammad Lamin Ben Rudwan ekani ma'lum qilingan. U 2021-yildan beri politsiya safida xizmat qilib kelgan. Favqulodda xizmatlarga mehmonxona oynasidan qurol chiqarib turgan shaxs haqida xabar kelib tushgan. Voqea joyiga yetib kelgan politsiyachilarga nisbatan o'q uzilgan. Ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan videolarda politsiya va gumonlanuvchi o'rtasidagi qurolli to'qnashuv aks etgan. Kanada bosh vaziri Mark Carney sodir bo'lgan voqeani dahshatli deb atagan. Guvohlarning so'zlariga ko'ra, hududda o'nlab o'q ovozlari eshitilgan. Mahalliy aholi vakillari hujumchi harbiy uslubdagi kiyimda bo'lganligini bildirgan. Voqeadan keyin hudud vaqtincha yopilgan bo'lsa-da, kunning ikkinchi yarmiga kelib harakat asta-sekin tiklana boshlagan. Monreal politsiyasi ma'lumotlariga ko'ra, bu so'nggi 24 yil ichida xizmat vazifasini bajarayotgan vaqtda halok bo'lgan birinchi politsiya xodimi hisoblanadi.
Argentinada 26 metrlik ulkan yodgorlik ochildi. Argentinada futbol afsonasi Lionel Messi sharafiga dunyodagi eng baland haykal ochildi. 8 karra oltin to'p sohibi va jahon chempioni hisoblangan futbolchi uchun barpo etilgan ushbu haykal o'z ko'lami bilan ham e'tiborni tortmoqda. Haykalning balandligi 26 metrni, umumiy og'irligi esa 70 tonnani tashkil etadi. Uning dizayni mashhur haykaltarosh Aldo Beroes tomonidan ishlab chiqilgan bo'lib, loyiha qisqa vaqt ichida muxlislar orasida katta qiziqish uyg'otdi. Qizig'i shundaki, joriy yil iyun oyi boshlarida Kolkata shahrida o'rnatilgan 21 metrlik Messi haykali kuchli shamollar sabab xavfsizlik bilan bog'liq e'tirozlar ortidan buzib tashlangan edi. Shu bois Argentinadagi yangi haykal yanada mustahkam va puxta qurilgani alohida ta'kidlanmoqda. Ma'lumot uchun 38 yoshli Messi 2023-yildan buyon Inter Miami safida to'p surmoqda. U Yevropadagi faoliyati davomida Barselona va Paris Saint-Germain jamoalarida o'ynab, ko'plab yutuqlarga erishgan. Yangi haykal esa uning futbol tarixidagi o'rni naqadar ulkan ekanini yana bir bor namoyish etmoqda. Siz dunyoda ro'y bergan so'nggi xabarlar bilan tanishdingiz. O'zbekiston 24 radiosini ijtimoiy tarmoqlarda kuzatishda davom eting. Xayr, salomat bo'ling.